Assalomu alaykum, Dilshod aka sizmi? Ha, men Dilshodman. Menga onangiz aytganlari uchun uylanibsizmi yoki yaxshi ko'rib qoldingizmi? Hozir 1 minut. Ona, bu topgan qizni qurti bormi, nima bo'loku? Yo'q, bacham, TikTokka trend qilaykan. Shuni orqasidan million topaykan. Sen ishlaysan, qani boqadi u. Keldingizmi? Morojniga boraylik. Yuring, yuring. Morojnini romantichni yedirib qo'ya olmaysizmi? Hay. Adashdimmi deyman-da. Alo, ona. Buni qurti bor desam, bu og'zini ham bajara olmaydi-ku. Bacham, birda pul ko'rgan o'g'zi o'zi shunday bo'ladi. Chidasani boqadi. Hay, chidayman, bir balo qilaman. Voy, dugonam bitta ko'rishib kelay. Mana pim, mana pom, mana pim. Yo, bular urishibdi. Yo, bir-birini ustidan izdivasa qilibdi. Yo'q, to'g'ri akam kelibdi, siz bilan ko'rishmoqchilar. Ha. Aka, mana shu kishi kuyovingiz. Xayriyat, aka, seroznika. Assalomu alaykum. Va alaykum kuyov, nima ish qilasiz? Aka, bu kishi hech qayerda ishlamaydilar. Unang ham ko'rlar bilan o'ylab, shunaqami nima-ku? Kuchuk bo'layman uylansam. Seni gördüm gül bağda, gilas pişken daba.